Barchaga salom. Sizlar bilan bugun 2022-yilning drama janridagi Как жена filmini ko'rib chiqamiz. Fantastik kelajakda dunyoning eng aqlli olimlari Android dasturida ishlaydigan ayollar yaratishadi va ko'pchilik erkaklar ushbu ayollarni xotin sifatida o'ziga sotib olishadi. Chunki ular juda chiroyli, aqlli va hech qachon siz bilan arzimagan narsalar ustida janjallashib o'tirishmasdi va bu ayollarning haqiqiy xotinlardan hech ham farqi yo'q edi. Faqatgina ular Android dasturida ishlashini hisobga olmaganda albatta. William, detektiv politsiya va shu Android ayollar himoyachisi. Uning vazifasi shu Android ayollarni himoya qilish, chunki oxirgi paytlarda ushbu Android ayollarni o'g'irlaydigan guruhlar paydo bo'lgan. Tushunishimiz bo'yicha Williamning xotini vafot etgan va unga bu Android ayollar begona emasligi hisobiga u o'ziga Android ayol sotib oladi va birinchi marotaba o'zida virtualning xotinini sinab ko'rmoqchi. William uchun yaratilgan ushbu Android ayolning tashqi ko'rinishi uning vafot etgan xotini bilan bir xil qilib yaratilgan edi. Shuning uchun ham William uni ko'rganda darrov o'zini xotinini eslaydi. Android ayolning ismi Meredith. Ushbu ism ham uning o'lgan xotinining ismi edi. Xullas, William Meredithni o'z uyiga olib keladi va ishga tushiradi. Qizga u juda ham muloyimlik bilan hamma narsani tushuntira boshlaydi. Jumladan, William uning eri ekanini va ushbu uydagi barcha narsa uniki ekanini. Birozdan keyin ular yotoqxonaga kirishadi va Williamga ancha vaqt kerak bo'ladi sozlamalarni sozlab olish uchun. Va nihoyat barcha sozlamalar yoqilganidan keyin Meredith yechina boshlaydi va ular sevgi bilan shug'ullanishadi. Keyin esa William Meredithga "Men bilan shu yerda yota qol" deydi. Ammo qizning quvvati tugagani sababli qiz o'z joyiga ketishi kerak edi. Ertasiga ertalab Williamning Android xotini unga juda ham shirin ovqatlar tayyorlab beradi. Ovqatlanib o'tirishganida televizor orqali yana shu Android ayollardan o'g'irlab ketishganini aytishadi. Sal keyinroq ishda Williamni tabriklashadi eng yaxshi ishchi deb va shu bilan birgalikda unga o'sha o'g'irlangan qizlarni qutqarish vazifasi yuklanadi. Williamdan keyin turadigan Jack ismli detektiv ham bor edi. Ular do'st edilar. Ammo William qizlarni qutqarishga bir o'zi ketadi. Ularni topib qutqaradi. Jack kelganida esa o'g'rini tinchitganini aytadi. Bu paytda Meredith yana quvvat olish uchun o'z joyiga yotadi va tushga o'xshagan narsalar ko'radi. U yerda qiz yangi odamlar bilan tanishadi va bitta yigitni uchratadi. U yigit niqobda edi. U qizga tashrifnoma ko'rsatadi. Tashrifnomada esa qizil qush aks etgan edi. Yigit hech narsani tushuntira olmaydi, chunki Meredithni William uyg'otadi. Meredith chiroyli yostiq tikadi. Unda ham o'sha qizil qush aks etgan edi. Qiz velosipedda aylanishga chiqadi va yo'lda qo'pol Liza ismli ayolni uchratadi. Liza Meredithga juda qo'pollik qilar edi va qayta-qayta "Esingda saqla" degan gapni aytadi. Uyga borgach, Meredith barcha voqeani eriga aytib beradi, ammo bunga uning eri unchalik ahamiyat bermaydi va ular birgalikda cho'milishga kirib ketishadi. Meredith o'zi tikkan yostiqni eriga sovg'a qiladi. Eri bundan juda hayratlanadi, chunki uning haqiqiy xotini tikishni bilmas edi. Keyin ular ozroq gaplashishadi. Shunda William Meredithga ular birinchi marotaba ko'rishib qolishganida u Meredith yoniga o'tirmoqchi bo'lganini, ammo qiz buni rad etganini aytadi. Kechalari Meredith Williamning haqiqiy xotinining kundaliklarini o'qirdi, ammo u yerda yozilganlardan hech nimani eslay olmas edi. Shuning uchun ham qiz uyquga ketadi va operatordan unga o'tmishlarini ko'rsatishini so'raydi. Ko'p fayllar qulflangan edi. Shunda qiz yana o'sha niqobli yigitni ko'radi. Yigit unga juda ham zarur narsani eslashing kerak deydi. Ammo yana ularning gaplarini William buzadi. Uyda hech kim yo'qligida Liza ismli ayol Meredith yoniga keladi va unga diqqat bilan qarashini so'rab, dastur orqali uning eriga xabar qoldiradi. Xabarda qanaqadir Kin ismli yigit haqida gap ketardi. Kechqurun uyiga qaytgach, William yana bitta yostiqni ko'radi, qizil qushli va sal xavotirga tusha boshlaydi. Lizani kelib ketganini eshitib, juda xavotirlanadi va u Kin ismli yigit Meredith orqali uni kuzatyapti degan shubhaga boradi va do'sti Jackga aytadi. Keyin esa ular Meredith bilan birga uyquga ketishadi, o'sha yigit bilan uchrashgani. William taxmin qilganidek, ular Keyn bilan uchrashishadi va ular o'rtasida urush boshlanadi. Keyn omon qoladi, chunki o'z vaqtida Meredith uyqudan uyg'onib ketgan edi. Bundan keyin Jack do'sti Williamga bu ishlari noto'g'ri ekanini aytadi, ammo u do'stini gapini eshitmasdan keyingi safar uni o'ldirishini aytadi. Bundan keyin William Meredithga "Ertaga yoq borib barcha xotirangdagi narsalarni yo'q qilib kelamiz" deydi.
Qiz buni xohlamasa-da, baribir ham uni kompaniyaga olib borishadi. U yerda navbat kutib o'tirgan android ayollar ko'p edi. Va ulardan biri Meredithga qanday qilib xotiradagi narsalarni unutmaslikni yo'lini o'rgatadi. Jekning xotini yoniga Luiza keladi, unga fleshka berib, uning ichida barcha Uilimning qabih ishlari bor edi deb ketadi. Keyin xuddi boshidagidek Meredith uyga keladi. Unga yana yeri barcha narsalarni o'rgatib tursa, Jek keladi va Uilimga barchasini bilaman. Aslida Meredith sening xotining bo'lmagan deydi. Buni qarangki, ushbu detektiv hammani aldab yurgan ekan. Aslida u Meredithni bir ko'rib yoqtirib qoladi, ammo qizning sevgan o'sha Kin ismli yigiti bo'lgan. William ularni to'xtatib, Kinni o'ldirib, qizni kuch bilan ushlab turgan, sevib qolar deb. Ammo biroz vaqtlardan keyin tushunib yetgan Meredith uni hech qachon sevmasligini va qo'liga yostiq olib, qizni o'ldirgan. Barcha gapdan xabar topgan Jake do'stiga taslim bo'lishini aytadi. Ammo William do'sti Jake'ni ayab o'tirmasdan otib tashlaydi. Buni Meredith ko'rib turardi. Bu vaqt ichida esa qiz ham barchasini eslaydi va sozlamalarga kirib, jismoniy kuchini 100% ga ko'tarib, Williamni qo'llarini har tarafga qayirib, uni o'zini ham yostiq bilan o'ldiradi. Hurmatli obunachilar, videoni ko'rib chiqqaningiz uchun rahmat. Agar video yoqqan bo'lsa, kanalimiz rivoji uchun videoga like bosib, obuna bo'lishingizni so'raymiz. Xayr, salomat bo'ling.